Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bugun xudo xolasa mana Oltiariq tumanimizdagi Qiziltepa degan joyimizda Oltiariq faxriylar sanatoriyasidamiz. Fozilxon akamiz mana Buxorodan kelib o'z tajribalarini mana shu Oltiariq xalqiga ham ulashish maqsadida o'sha beldagi grijalar, bo'yin og'rig'i, xullas tayanch harakatlaridagi a'zolardagi og'riqlarni bartaraf qilib davolash yo'llarini yo'lga qo'yildi mana shu sanatoriyamizda. Bu Fozilxon akamizni sizlarga tanishtiradigan bo'lsak, videolarimizni juda ko'pida Sobir Hoji tabib videosini ko'rgansizlar. Ana shu tabib Sobir Hojini shogirdlari bo'ladi. Hozirda zamonaviy texnikalar bilan hamda o'sha xalq tabobatini birgalikda insonlarga yordam berib kelmoqda. Hozir sizlarga bevosita mana shu joydagi bo'lib turgan ishlarini ko'rsatib o'tamiz. Videolardan yiroqlashmanglar. Albatta, video davomida chiqqan telefon nomerlariga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Manzilimiz Oltiariq tumani, Oltiariq faxriylar sanatoriyasi. 4-5-chi pog'onalarimdagi grejya bilan olib kelaman. Men sizlarning nimalaringizni eshitib, hozir shifa topaman deb keldim. Iloji bo'lsa, kesin grejasi bor odamlar. Umuman tanasini og'ir sezganlar hammasi ki mana shu yerdan davo topib ketsin. Qashqadaryodan kelganman. Mana 15 kun, 10 kun har yili kelib turaman shu yerga. Har yili kelib davolanib, mana shu yerdan foyda topganman. Yaxshi kelajaklari yaxshi, zo'r. El oyoqlari yaxshi bo'lib qoldi. Ancha yildan buyon shu yerga davolanamizsan. Shu yerga kelib davo topyapti odam. Fozilxon, baraka topsin. Juda ham davolash nimalari bizga yoqdi. Mana grijamiz ancha yaxshi, og'riqlar yo'q. Shirin gaplari bilan, yaxshi so'zlari bilan davolagani o'zi katta baxt-da. Mana shu yurib turganimizni o'zi bizlar uchun katta baxt, sog'lig'imiz, boyligimiz. Ilohiyona qilayotgan ishlaringizga Xudoy taolo fayz-i baraka topsin. Nima ish qilayotgan bo'lsangiz, bemorlarimizga to'g'ridan qo'lingiz em bo'lsin. Halol, sog' salomat el xalqimizga xizmat qilishlikda Alloh taolo o'zi nasib etsin. Ilohim qatta bo'l, sezam Alloh o'zi panohida saqlasin. Qiyotgan munojalaringiz bemorlarimizga dardiga shifo ato etsin. Alloh rahmat, jamoat.